Xonali xonamizni tekinga olishni xohlaysizmi? U uchun videoni oxirigacha ko'ring. Короче, Aziz Bozor festivalning malini shunday orqasiga o'tganda ikki xonani uch xona qilgan, mutlaqo sizlarga tekinga beramiz. Faqat shartimiz oddiy. Bizlarga подписка bo'lishingiz kerak. Mana shu videoga like bosib, kommentariyaga plyus belgisini qoldirish kerak va yaqinlaringizga 3 ta 4 talarga mana shu videoni jo'natib qo'yishlaringiz kerak. Hozir men uylarni уже обзор ni boshlayman. Прихожка dan kiraverishda mana shu bitta kattagina xol bo'ladi. Xoldan сразу mana shu yerga operator bitta kattagina спальня, bu yerga спальня ham remonti вообще dahshat qilib qo'ygan. Derazasi bor, украинский pechka bor. Bu yerga yana bitta narsa, gaz, свет, suv постоянно bo'ladi. Ana endi uchinchi xonamiz, ikki xonani uch xona qilgan. Mana bu yerga детский xonamiz, operator olasiz. Lyustralarigacha вообще dahshat qilib qo'ygan, derazasi bor. Ana endi ayollarimiz yaxshi ko'radigan joyi qayer bo'ladi? Oshxona, ya'ni кухня bo'ladi. Operator, televizorga e'tibor berasiz. Yangi televizor qilib qo'yganmiz. Mana bu кухня si kafelni bilaman, kafel 30 ga 90 Eronniki bo'ladi. Mebel, texnika hammasi bor. Кухня o'tirib yeydigan joy ham qilib qo'ygan. Kimga qiziq bo'lsa, hozir men bitta санузел ni ham ko'rsatay sizlarga. Вообще bomba, bomba kvartira. Operator, mana bu санузел. Короче, mana bu санузел i operator yaqinroq qilasiz. Bemalol kelsangiz bo'ladi. Bu yerga gaz, suv, свет постоянно bo'ladi. Hozir qani, bismillah. Va, yalla, yalla. Operator, suvni qarang. Короче, bemalol mana shu yerga dush qilsangiz bo'ladi. Kim mana shuni tekinga olishni xohlasa, videoni oxirigacha ko'ramiz. Muhammad aka, ey Muhammad aka. Tursangizchi, egasi kelgan. Uyquni ham buzdingiz, nima deysiz? Uyni egasi kelgan, bu yerni sotish kerak. Sal qoldida, hozir mana shu подписчик larimga tushimga shunday sovg'a qilib berayotganmizda. Buni bu yerni sovg'a qilib bersangiz aka, pulni qayerdan beramiz? Короче, hozir man uyni adresini tushuntiray sizga. Aziz Bozor festivalni molni shunday orqasiga to'rt etajlikni ikkinchi qavatda joylashgan. Короче, 55 kvadratlik ikki xonani uch xona qilgan. Narxi 48 ming dollar, yana kelishsangiz bo'ladi u yerga sizlar. Man ketdim, yotaman, uyquni buzdingiz siz.